Assalomu alaykum. Mana bitta savol tug'ilib qopti. Limonni bir xil qilib bo'yini kesish kerak edi. Balkim har kim masalan o'zini praktikasidan kelib chiqib tavsiya beradi. Endi menga qoladigan bo'lsa, mana shu yuqori novdalarni, mana shu novdalarni olmagan ma'qul. Chunki bu novdalar mana bunday pastga egiladi, mana juda pastga egilib, mana o'sha pastga egilib chiroyli qilib mana shu meva tugib bir chiroyli g'alati hosil ko'rsatadi-da. Lekin o'sha uchun mana shu uch qismi kesilmagan bo'lishi kerak, hurmatli dehqonlar. Mana shu qismiga tig' tegmagani ma'qul. Endi bu meni tajribamdan kelib chiqadi. Shuning uchun mayli, balkim yuqorisini tekis kesgan ham ma'quldir. Endi imkon doirasida mana bir tavsiya sifatida fikrimni berib o'tishni lozim topdim. Keyin mana o'sha iloji boricha mana shu mevalar, mana shu mevalarni o'sha agar tig' tegmasa daraxt olishi mumkin, osonlashadi. Endi ekranda balkim qanday ko'rinadi bu mevalar. Shuning uchun tavsiya beramanki, imkon doirasida mana shu ekinni past va baland qilib ikki xil usulda kesgan ma'qul. Masalan, bir tomonini pastroq qilib, ikkinchi tomonni esa mana bulardek ko'tarib, mana bular meva solgandan keyin albatta mana bular egiladi pastga. Boshlagan. Iloji boricha mana shu tig'larga, mana shu gullarga tig' tegizmagan ma'qul. Mana. Endi bu meni o'zimning tajribam, o'zimning praktikam. Men ham praktikamni 100% to'g'ri deb ma'qullamayman, chunki har xil usulda kesib o'zini tajribasini orttirgan dehqonlar ko'p. Va u dehqonlarni hurmat qilgan holatida o'z tajribamni men yosh dehqonlar uchun deb bilaman. Chunki mana masalan tig' tegizmaydigan bo'lsak, mana shu gullarni hosillarni shu yilning o'zida olamiz. Agar kesib qo'yadigan bo'lsak, bir yilga kechikadi. Keyingi yilda narx-navo qanaqa bo'ladi? Keyingi yilda dehqonning daromadi qanaqa bo'ladi? Bu bizga hozircha qorong'u. Shuning uchun bu o'zimning shaxsiy fikrim deb bilaman.